Assalomu alaykum, hurmatli Uber haydovchilarim. Bugungi videoni men, ya'ni so'zimni Hazrat Mir Alisher Navoiy so'zlaridan, misralaridan boshlamoqchi edim. Alisher Navoiy deganlar: Oz oz o'rganib dono bo'lur, qatra qatra yig'ilib daryo bo'lur degan bir misralari bor. Bugün mana şu videoda men mana şu Hazrat Alisher Navoiy'nin mana şu misralarını sizlarga dakazat qilib bermoqchi edim. Sizlar eshitib ozgina bo'lsalar dono bo'lasizlar. Agar men ko'rsatgan narsani qila olsalaringiz agar qatra-qatra yig'ilib pullaring daryo bo'lar. Xo'sh, ana endi bugungi videoni o'tsak, bugungi videomizni temasi qanday qilib benzinda ekonom qilish, qanday qilib biz bugun sotib olayotgan benzinda ekonom qilish, nimagaki nima uchun men bu temani ko'taryapman? Bugungi kunda pandemiya sababli hammamizda pul masalasi ozgina qiyinroq, shuning uchun hamma pul ekonom qilishni xohlaydi, hamma pul ishlashni xohlaydi. Videoni boshlashimdan oldin sizlarga aytib o'tishim kerak. Bu videoni men sizlarga kamida bir 5-6 kun mobaynida qilishim kerak. 5-6 kun mobaynida qilishim kerak. O'sha 5-6 kun mobaynida o'sha qatra-qatra yig'ilib deyapman-ku, o'sha pulni yig'ilishini 5-6 kun mobaynida sizlarga ko'rsatib berishim kerak. Xo'sh, ana endi qaranglar, mana bugungi chisloyimiz may 27 bunday qilaylik, mana sizlarga uzilib qoldi. Xo'sh, bugungi chisloga qaytib kelsak, mana bugungi chislo 27-may. Mana bugun chislo 27-may. Xo'sh, mana hozir turishim, men Coney Island'da turibman. Coney Island bilan Avenue T'da turibman. Endi men 5 mana shu yerda nima gas station bor. Ko'rib turibsizlar, gas stationning narxi 2 so'm 15 tiyin. 2 so'm 15 tiyin. Ana endi men sizlarga mana shu 2 so'm 15 tiyinni bugungi kunda qaysi application bilan 1 so'm 87 tiyin bilan sotib olishni ko'rsatmoqchi edim. Qaranglar, 1 so'm 87 tiyin. Demak, biz 28 tiyin har bir galonidan ekonom qilyapmiz. Xo'sh, mana men sizlarga qanday qilib mana shu 28 tinni ekonom qilish yo'lini ko'rsataman. Telefonimga kelaman. Programmaning ismi Get Upside. Programmaning ko'rinishi mana shunaqa. Birinchi ko'rinishi. Birinchidan men sizlarga ko'rsatayki, men qancha vaqt mobaynida necha pul ishlaganimdi. Mana u ko'rayotgan bo'lsalaringiz agar 35 so'm 20 tin ishlaganman. 35 so'm 20 tin. Ana endi ko'rsataman sizlarga qachondan boshlab 35 so'm 20 tin ishlaganimni. Kelamiz. Uzr. Bu yerda kelamizda buni historiyasiga kelamiz, mana historiyasiga kelamiz. Bu programmani men topganimda, mana ko'rib turibsizlar, fevral 18. Birinchi marta men mana shu programma bilan fevral 18-chi kuni benzin sotib olganman. Endi qaranglar. Buni vazifasi nima? Buni vazifasi sizlar gas stationga kelasizlar. Gas stationda moshinni benzinga to'ldirasizlar. Va moshinkadan sizlar resept so'raysizlar. Reseptni sizlar mana shu programmaga upload qilasizlar. Mana shu programmaga upload qilganlaringda, sizlarga o'sha har bir galondan 28 tiyin qaytaradi. Tushundingizmi? Mana shunday qilib men mana shuni 35 so'm 20 tiyinga olib keldim. Agar buni mana tariximda bunday qarasalaringiz agar, har bitta benzinim g'iddatib 1,5 dollarga tushibdi. Har marta kelib zapravka qilganimda 1,5 dollar ekonom qilaman. G'iddatib shunday bo'libdi.
Endi bir xipatla ko'proq olasiz, bir xipatla kamroq olasiz. O'rtachasini olsangiz agar shu 1 so'mdan 1,5 so'mgacha ekonom qilaman. Buni ishlash prinsipini men hozir sizlarga gaz stationda tushib, moshinda zapravka qilib, reseptni olganimda buni ishlash prinsipini sizlarga ko'rsataman. Borishdan oldin mana agar ko'rayotgan bo'lsalaringiz agar mana bu birinchi martaga menga 90 tiyin bergan. İkinci martta kamroq benzin olganman 59 tiyin bergan. Qarang, 18-chi slo, 19, 20-chi slo, 29, 20-chi slo. Uzr bu yerdeki emas. Albatta ozgina xatochilik bo'lgan, men ozgina shu programmani o'rganishni o'rganganman. Bir xipatlar o'tmasdan qoladi. Bir xipatlar, mana qarang, 1 so'm 57 tin, 1 so'm 40 tin, 1 so'm 54 tin, 1 so'm 08 tin, 1 so'm 69 tin. Bu menga qaytarib beryapti. Endi mana o'rtada prosta aprelda hammamiz uyda o'tirganmiz, shu uchun ozgina kamroq bo'lgan mana. 4 aprel, 19 aprel, 26 aprel. Aprelda endi hamma karantinada, hamma uyda o'tirgan. Shu uchun 3 marta zapravkada kamroq tushgan. Xo'sh, 58'den 1 so'm 43'den 2 so'm 18'den qaytaribdi. 72'den 58, 4 so'm 56'den qaytaribdi. 4 so'm 56'den 49'den 1 so'm 68, 65'den. Mana bu processing degani mana men 24 may bilan 25 may slo benzin olganman. Mana shuni olib kutib o'tiribman. Xo'sh, buni ishlash prinsipini men hozir benzin sotib olgandan keyin hozir reseptini ko'rsatamanda va sizlar bilan mana shu 35 so'm 20 tiyinni chek zakaz qilamiz. Uyga chek olib kelish kerak. O'sha chekni kutamiz. Qachon o'sha chek kelsa, men mana bu videoni tugatamanda, sizlarga o'sha chekni haqiqatdan borligini ko'rsataman. Xo'sh, zapravka shu yerda. Hozir sizlar bilan zapravka qilamiz. Men hozir qaytib kelaman sizlarga. Xo'sh, akalar, mana zapravka qildik. Mana benzinimiz 23 so'mlik bo'ldi. Hozir sizlarga bir narsani aytish esimdan chiqibdi. Aytish esimdan chiqmabdi. Men o'sha aytishim kerak bo'lgan narsani sizlarga boshqacha video qilmoqchi edim. Nu kelinglar, shu o'sha aytadigan gapimni birdan bugungi videoga qo'yaydi. Prosta uzun bo'lib ketadi videomiz, shu uchun. Nu bir yarim so'mda ishlaydigan odam o'zgina quloq solishi ham kerak. Qaranglarda biz boyagi joyda turibmiz. Benzin narxi 2 so'm 15 tiyin, lekin menga bu yerda 2 so'm 10 tiyin ko'rsatyapti. Nima uchun men gapimni boshida 1,5 so'm deganim? Sababi shundan iboratki, men telefonimda BP'ning programmasini kachat qilib olganman. Mana shu programmani kachat qilib olsangiz agar, mana shu narsani to'g'ri nastroyka qila olsangiz agar, sizga har gal kelganingizda 5 tiyin ekonom qilib beradi. 5 tiyin уже siz mana shu programmadan ekonom qilasiz. Demak, boya aytganimiz 28 plus 5 30 necha 30 3 tiyin bo'libdi. 33 tiyin biz ekonom qilamiz har bitta galonidan. Shu uchun men boya aytdimki, 1,5 so'm deganim, dedim-da. Endi qara. Boyagi narsa, mana ochamiz buni. Xo'sh, reverse'ga kiramiz. Xo'sh, historiyaga kiramiz. Mana bu 23 so'm hozir olganim, mana 27 may hozir olganim. BP'ni o'zidan men 55 dan ekonom qilyapman, uje. Tepada 2015 ko'rsatibdi, bu yerda 2010 ko'rsatibdi, 210 ko'rsatibdi. 10 galon olganman, 10 galon olganman. Shu 10 galondan уже men 55 tin ekonom qilibman. 10 galon emas, 10 90 da 11 hisoblaydi. 5 tindan 11 galon 55 tin bo'ladi. Plus boyagi programmamiz. Boyagi programmamiz get upside. Xo'sh, bu Visa kartochkam.
bu boyagi 5 tin ekonom qiladigan o'sha application. Lekin bunu avtomatik ishlashi uchun siz customer servisga qo'ng'iroq qilib, customer servisga qo'ng'iroq qilib, ular bilan gaplashib turib, bunu avtomatik qo'yishingiz kerak. Aslida lekin boshida bu bu yerdan qilardingiz, application'dan qilardingiz, işte 5 tin ekonom qilish uchun. Keyin gaplashdimda bunu avtomatik o'tkazdim customer servis bilan. Shu uchun hozir даже bunga men даже kirmayman ham-da. Любой gas station'ga kelaman, qo'yaman, уже 5 tin 5 tin ekonom qilib ketaveraman. Xo'sh, endi videomizning maqsadiga kelaylik. Videomizning maqsadi biz boyagi get upside'ni o'rganmoqchi edik, to'g'rimi? Hozir menda ozgina noqulayliklar. Endi qaranglar, bitta narsani aytib o'tay. Bunun narxi boya sizlar bilan 1,87 ko'rdik, to'g'rimi? Hozir 1,90 ko'rsatibdi. Bunun narxi bir joyga qarab ozgina soatiga, minutiga almashaveradi. Boya siz bilan to gaplashganimizcha o'zi narxi 1,90 bo'libdi. 28 emas, o'zi 25 tin ekonom qilamiz. Aytaylik, boya biz 33 tin dedik, 33 tin emas, demak hozir 30 tin bo'ladi. 30 tin biz galonidan ekonom qilamiz. 30 tin 11 galon, demak biz necha pul bo'lishi kerak? Kallam uje charcha dedim. Xo'sh, necha pul ekonom qilamiz? Demak biz 3 so'm 30 tin ekonom qilishimiz kerak. Itogo. Lekin bu programmadan hozir biz 2,5 so'm ekonom qilishimiz kerak. Endi mana hisobim bo'yicha. Mana hisobim bo'yicha 2,5 so'm ekonom qilishimiz kerak. Endi ketdik. Ishlash prinsipini ko'ramiz. Hozir mana shu gas station'ga turganimiz uchun uje menga aytibdi, "Sen sotib oldingmi?" debdi. Mana "We found an offer at your location" deb uje menga mana shu narsani beribdi. Uje "Sen olgan joyda 25 tin ekonom qilasan" debdi. Xo'sh, demak biz hozir boshladik. Demak kelamiz. Buni boshdan sizlarga ko'rsataman. Boshda mana bunday qilib pulni kirgizish kerak. Bo'lsasiz, siz turgan joyda xo'sh, mana bu narsa chiqadi. Siz turgan joyda edi. Claim deb bo'lsasiz. Xo'sh, claim deb bosganingizdan keyin mana bu oyna chiqadi. Mana bu oynani pastida upload receipt deysiz. Qarang, mana uje mana bu yerda ko'rsatibdi mana. Deyapti. Regularga 25 tin beraman, undaniga keyin 25 tin beraman, zo'riga premiumiga 25 tin beraman deb uje menga mana bu yerda taklif qilibdi. Buni siz sotib olishingizdan oldin ko'rishingiz kerak. Endi qarang, bu yerda biz nima qilamiz? Bu yerda biz kelamizda upload receipt deymiz. Upload receipt deganimizda bizda aytayaptiki, shu rasmda o'rganingizda mana shular ko'rinib turishi kerak. Mana gas station adresi, vaqti, qancha olganingiz, kredit kartaning oxirgi 4 ta raqami ko'rinib turishi kerak. Xo'sh, kelamizda take picture deymiz. Xo'sh, olamizda buni rasmga olamiz. Uzun men ham kamerasini snimat qilibman, ham telefon ozgina menda qiyinroq bo'ladi. Xo'sh, bosamiz. Mana bizga rasm olindi va OK deymiz. Bunda hozir date and time da o'qilmasligi mumkin. Hozir bu skaner qiladi. Skaner qiladi. Agar hammasi to'g'ri kelsa, agar bo'ldi. Ha, mana bizda hammasi to'g'ri keldi. Mana qaranglar. Hammasi to'g'ri keldi. Mana kartochka nomerini ham topdi, adresini ham topdi, soatini ham topdi, qancha galon bo'lganini ham topdi, total paytni ham topdi. Endi buni upload qilamiz, bo'ldi. Upload qilganimizdan keyin mana shu receipt уже ularga ketadi. Xo'sh, buni kelamiz. Endi boyagi historiyaga kiramizda ko'ramiz, qani o'sha bizda upload bo'ldimi? Boya ko'rgan bo'lsangiz agar 2 ta edi, ana endi mana 3 ta bo'ldi. Bu proses bir 5 kun mobaynida bo'ladi-da. Endi qaranglar-da, mana bugun 27 bo'lsa, men 24 ta olgan bo'lsam, hali menga bermabdi, pulni qaytarmabdi. Mana bugun men mana bunisini oldim. Mana bugun men 22-sini oldim. 5 kun oladi bu narsa. Bir 5 kun mobaynida mana shu proses bo'lib turadi. 5-chi kunda уже tushadi. Shuning uchun ikkinchi videoni men bir 5 kundan keyin, 5 kundan keyin уже tushganini sizlarga ko'rsataman. Ana endi sizlar bilan men birinchi qadamni qilamiz. Birinchi qadam mana shu vaqt mobaynida men 35 so'm yiqqanimni
Endi ulardan chek qilib olamiz. O'sha bir danaga men chekdan ko'rsataman. Mana buni men lekin birinchi marta qilyapman. Buni men birinchi marta qilyapman. Xo'sh, kelamiz, bosamiz. Xo'sh, bu yerda my wallet deymiz. Yo, my wallet bu kredit kartochka, uzr. Xo'sh, cash out deymiz, uzr. Cash out deymiz. Cash out deymiz. Xo'sh, sizga mana bularni taklif qiladi. Siz borku mana shuni birdaniga pulingizni birdaniga siz mana Amazon yoki aytaylik Applebee's, aytaylik CVS kimiga nima kerak bo'lsa birdaniga o'shanga o'tkazishi mumkin. Uxta, mana bu yerda PayPal ham bor ekan. PayPal. Nu, davayte chek qilamiz. PayPal ham bor mandir, lekin PayPal esimda yo'q o'zi parollari. Kelinglar, make a chek qilamiz. Xo'sh, make a check deganimizda bizga nimani ko'rsatyapti? Bizga aytyaptiki, sandan 35'ten 1 so'm olamiz deyapti, to'g'rimi? Demak, bu qaranglar nima deyapti? 50 so'mdan kam uchun biz 1 so'm olamiz deyapti. 50 so'mdan kam uchun biz 1 so'm olamiz deyapti. Sana adresingni ko'rsat deyapti. Ha, qani, ana uni ko'raylik, PayPal'da ko'raylik qani. PayPal. PayPal. O zaman bitta şey de pauza kılamam. Ben bitti telefonumu götürüp öşe PayPal'da bitti köreyi de parola esimde yok dedi. Ha? Bir sekund. Hoş mouse kaçıp kılamam. Hoş manemçe ben e-mailimini toptum. Hoş. E-mailimde kırgızdım. 35 som 20 attım. Hoş continue'nu bozamız. Hoş continue'nu bozkanımızda bizge ait yoktu ki sanga yuboramız yoktu accounting'a. Submit deyimiz. Hoş payment is being processed. Score your PayPal yoktu. Sanga makul bölü mü yoktu? Albatta 35 som havadan öyle yoktu. Makul bölmeydi mi? Hoş baho koydu yoktu. Maybe later deyimiz. Keyinroq baqaymiz. Böldü. Endi qaraymiz 0 böldü. Mən özü PayPal'ımga kirəməndə körəmə qana o'sha pulni tashladımı? Yox, PayPal'da tekşirib gördük. Yox, PayPal'da holi tushmagan ekan. Demak, u protsessda 2-3 kun u ham vaqt oladi bo'lmasa. Demak, mana bugungi videoni biz mana shu yerda tugatib turib, mən 5 kundan keyin PayPal bilan anavu tushganini birdan ko'rsataman. PayPal bilan boyagi application'da bugun olganimizda application'da bugun sotib olganimdi ko'rsataman. Demak, eslaringda qolsin 24, 25, 27 3 kunlikini prosesini ko'rsataman sizlarga. O'sha 3 kunlikini tushgan pulini ko'rsataman sizlarga. Xo'sh, bugungi chisloyimiz mana iyun 1-chi. Aytgan kunim, aytganimdek bu videoni qilishgacha menga 4-5 kun kerak bo'ldi. Bugun 1-chi. Hozir videolarimni ko'rib chiqdim, o'zim eshitib chiqdim, nima deganman. Endi o'sha aytgan va'dalarimni men sizlarga ko'rsatmoqchiman. Xo'sh, videoni almashtiramiz. Xo'sh, men videoni ko'rganimda aytuvdimki chek deb, lekin eslaringda bo'lsa o'sha 4-5 kun endi bugundan boshlasak, endi 4-5 kun oldi, men aytuvdimki chek qimmatroq ekan dedim. PayPal'ga qilamiz degandim. Mana o'sha kunda qilganimda masalaga aytuvdim, birinchi marta qilyapman bu ishni deb. O'sha pulni birinchi marta olyapman deb. Ana mana shu o'sha kuni qilgan pulni qaytar, pulni ber deganimda mana bu pulni tushganiga 2 kun bo'ldi mana. Mana bu PayPal, mana PayPal'im bu. PayPal'im. Xo'sh, 2 kun bo'ldi. Endi men shu bugungacha mana shuni bosmasdan turuvdimki, video qilaman. Nimagaki bosmasdan turganim sababi mana shu get upside ham 27-chi chislo tushishni kutib o'tiruvdim ki mana shu ikkovini ham birdaniga qilaman deb. Xo'sh, mana qaranglar, mana bu spiskada mana beryapti upside service deyaptida 35 so'm 20 tindi qaytaryapti. Xo'sh, endi sizlar bilan buni man o'zman birinchi marta bosyapman, buni har kun bosolmaysiz. Accept qilaman mana bu pulni o'sha
programmadan nima deydi, o'sha programmadan o'sha programmadan berayotgan pulni prium dedi, o'zbek tilida priyomni nima deydi, priyom qilib olamiz endi. Move to money your bank in minute for small fee. Yo'q, let's new video cash so you can send spend right from PayPal. Xo'sh, mana buni ustida puli yo'q ekan, bunday bo'lsamiz shunga saqla deymiz. Xo'sh, nima deyapti dalshi, first let get your setup with the PayPal cash account, bla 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 bla. Xo'sh xo'sh xo'sh, hech narsa yo'q, hammasi nol. Bir balo qilib harakat qilib shu 35 so'mda xarajat qilmasligimiz kerakda. Endi banklar ham harakat qiladi, что o'sha pulni qaytarib olishgada. Хорошо, men buni o'zim dalshi o'zim qilaman. Endi biz asosiy maqsadga o'tsak, buni o'zim qilamanda o'sha pulni o'zimga qabul qilib olaman. Xo'sh, ana endi. Endi buni o'zlaringda akkauntlaringga qarab o'zlaring pulni qabul qilib olasizlar. Xo'sh, ana endi qaranglar, biz GetUpside'ga kelamiz. 27-chi число kuniga kelamiz. 27-chi число eslaringda bo'lsa, men 23 so'mga zapravka qiluvdim, eslaringda. 23 so'mga zapravka qilgan edim. Ana endi qarang, kelinglar oxirgi o'sha 3 kunda ko'raylikda. O'sha video qilayotgan kunimda 24, 25, 27 pending turuvdi. Qaranglar, 24-chi число men 1 so'm 53'ten 2 so'm 20'dan 3 so'm 6'dan demak foyda qilganman. Mana qaranglar, agar uchovini hisoblasak 6 so'm 79'dan уже 3 marta zapravkadan men foyda qildim. Уже 6 so'm 76'dan. Xo'sh, ana endi qarang, BP'ni ochamiz. Xo'sh, BP'da 3 martadan mana qaranglar, 29-ni qay ko'rsatmayman, 27-ni ko'rsataman mana. 27 55'ten o'sha kun ko'ruvdik. 59'dan 40'dan uchovidan. Endi men kalkulyatsiyani sizlarga qaratsam agar qaranglar. Mana bu BP'dan bergan, mana bu Get Upside'dan bergani, o'sha application'dan bergani. Mana bu BP'dan. Xo'sh, 833'ten men ekonom qilyapman. Mana bu 3 kunlik menda receipt. Ana 17, 25, 23. 17'si bu 24. число. Bunisi 25. число. Mana pastda bunday qilaylik de mana pastda. Mana 24. число, ikkinchisi mana 25. число, mana uchinchisi 27. число. Mana shu 3 ta resep 65 so'm bo'ladi. 65 so'mdan men 65 so'mdan men 8 so'm. Hozir mana ko'rsatay sizlarga, uzr. 65 so'mdan men 8 so'm 33 den foyda qilyapman. 8 so'm 33 den foyda qilyapman. 65'ten 8 so'm 33 dinde ayırsak men 56 so'm 67 dinde benzin sotib olayopman. Mana qaranglar, yana ko'rsatmaslarga historini. Mana sizlarga historini ko'rsatibman. Mana hammasi tasdiqlangan dokazat listasi bilan. Ana endi nima demoqchiman? O'zi bir sekund, men videoni almashtiraman. Pastda men videoni pastda videoda pastda men sizlarga silkasini beraman, o'shani kachat qilinglar, o'rganinglar. Bir so'm bo'lsa ham, bir tin bo'lsa ham, hammasi kisamizga ketadi. Hammasi pul bularam. O'sha boyagi Mir Alisher Navoiyning gaplarini bir eslaylikda, qatra qatra pul bo'ladi. Asta-asta saqlasak, asta-asta o'sha narsani ekonom qilsak, pul bo'ladi. Xo'sh, ketdik dalshim. Qilish sizlardan, bu majburiy emas. Xohlasalaring qilinglar, xohlamasalaring qilmanglar.
Bu yana aytibman, mani maqsadim, shu uzberdi maqsadi, sizlar uylaringda shu bir so'm bilan, bir so'm lishni bilan kiringlar. Maqsad kam ishlab pul topish. Salomat bo'linglar. Sizlarga tinchlik, omonlik, ishlaringga barakot. Armagedon.